Sotsiologiya bakalavriat ta'lim yo'nalishi bo'yicha bakalavrning kasbiy faoliyati quyidagilarni qamrab oladi. Ilmiy tadqiqot, tashkiliy boshqaruv, loyihaviy, konstruktorlik, axborot tahliliy faoliyat. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Ijtimoiy himoya milliy agentligida mutaxassis yoki ilmiy xodim, Mudofaa vazirligi ilmiy tadqiqot markazlarida ilmiy xodim, Ijtimoiy fikr, Respublika jamoatchilik fikrini o'rganish markazida, nodavlat tashkilotlari va xayriya jamg'armalarida mutaxassis, Statistika qo'mitasi tizimlarida mahalla 7ligi tarkibida xotin-qizlar va yoshlar ishlari bo'yicha mutaxassis, marketing va konsalting xizmati ko'rsatish sohasida sotsiolog-analitik, mahalliy hokimiyat organlarida monitoring bo'lim mutaxassisi, oila va Gender ilmiy tadqiqot institutida ilmiy xodim, siyosiy partiyalar va yuksalish umummilliy harakatida konsultant. Sotsiologiya bakalavriat ta'lim yo'nalishi bo'yicha bitiruvchilar pedagogik qayta tayyorlashdan o'tgan taqdirda professional ta'lim muassasalarida ta'limning vakolatli boshqaruv organlari tomonidan aniqlanadigan umumiy kasbiy va ixtisoslik fanlarini o'qitish bo'yicha pedagogik faoliyat bilan shug'ullanish huquqiga ega bo'ladi.